Пылесос i zo'ri keldi, mashhur bo'lgan Bissell kompaniyasiniki. Mana bu bunday yechilinadi. O'zini filtri bor. Bu yerda ham tozalab, bemalol yuvib ishlatilsa bo'ladi. Buni zo'r tarafi, qaranglar. Ha, o'zini bitta насадка lari bor, bemalol yana qo'shimcha насадка si bor, ulab ulab ishlatilaveradi. Mana bunday mana bu yoqiladi, mana bu bemalol tozalayveradi. Ha, ko'rasizlar tagida щётка sini, bu щётка sochlarni ham, changni, hamma narsani sug'urib oladi. Tortish kuchi juda zo'r, dizayni ham zo'r, ko'rinishi zo'r. Narxlarda qilib beramiz. Apple Optim uz do'konimizga kelaverasizlar. Bu американский.